Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun ishimiz Xorazmda katta qozonimiz tushdi. 125 talik, 30 talik, 80 talik tushdi. Shu holatda tushdi. Proyektimiz bu yoqda 3 ga 3 joyga tushdi. Shu holatda. Uchovini mo'risi bitta bo'ldi. Xudo xolasa ekonomishni konkret xizmat qiladi. Uzoq yillarlik anaqa emas. Hammasi o'ylangan pachetosh, bavarskiy usulda bo'lgan. Bu polniy hamma yo'g'i polniy kanal bo'ladi. Bu yerdan boshlanadi, polniy hammasi kanal bo'ladi. Xudo xolasa buni sinab beramiz katta qozonda. Suvlar ham chiqib qoldi. Qator ko'rsatsak buni sinashni. Torchlarni qator ko'rsanglar. Ko'rinyaptimi? Torchlar. Mana yondan olib kelsa, mana shu burchaklar ketadi. Burchak tortadi. Shu yonishini ham olib qo'ying. Shu yonishga ham qiziq odamlarga qanday yonadi? O'choq mana shunday yonish kerak. Bo'ladi. Shunday qizarib yonsa ishlayib turgan bo'ladi. Endi bu 30 ni sinab beramiz. Bu 30 talik qozonimiz kichkinasi. Ko'rinyaptimi? Mana torchlar mana shu. Oqib ketish kerak. Shu bo'ladi. Buni yonishini olib qo'ying buni. Shu o'rtaga qizarib yonsa, xudo xolasa o'choq zo'r ishlab turgan bo'ladi. Keyin mo'ri qurimab ushamaydi. Dim o'choq bo'lsa, anaqa qiladi. Shu keyin o'rtaga urish kerak o't. Shunday ekonomishlik bo'ladi. Endi bu 80 sinab beramiz. Ko'rinyaptimi? Tepadan shuni olib ketish kerak. Shu nuqtasi mana shu. Ichiga tortish kerak. Ko'rinyaptimi? Shunda o'choq yaxshi ishlayib turgan bo'ladi. Hali o'choqni mana shunday olib ketish kerak. Ko'rinyaptimi? Mana shunday tortish kerak o'ziga. Hali men pastdan bunday qilsam tortadi, lekin asosiy madamda tortgan tepadan u chotki bo'ladi. Yonishini ham olib qo'ying. Xudo xolasa ishga javob beriladi. Sifatli qilib, shoshilmasdan samigilani. Suvlar ham qaynadi. Qancha nafiyani o'sh qaynatib ketib qoldi. Yo'qani bizga 5-6 10 minutga borib bormadi, endi Allohga. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, inshaalloh aloqadamiz, nomerlar qo'yib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. O'sha ishga javob beriladi, samigilani. O'choqqa javob beriladi, tortishga yo shu ekonomishlik bo'lishiga xudo xolasa, shu kamroq rasxod qilinadi, shunga qarab moslashib qilganmiz. Shu yoqqacha ishni boshlaganimiz qancha bo'ldi. Hali hech kim bir anaqa norozi bo'lgan yo'q. Xudo xolasa hammasini o'choq ishlayapti, zo'r bo'lib. Rahmatlarni aytyapti.